har 45 soniyada bir kişi. Soatiga 80, kuniga 1918, yiliga esa 750 mingdan ortiq kishi o'z joniga qasd qiladi. Olimlar o'zi ham aytadi, suisidda mantiq yo'q deb. Reanimatologlar bilan uchuvchilarda o'z joniga qasd qilish ko'p uchrashi yozilgan. Olimni ham, psixologni ham, boringki suisidologni ham arasatda qoldiradigan suisid bu yashirin suisid. Suisidga olib keluvchi omillar juda ko'p, suisid bitta. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga qaraganda har 45 soniyada bir kishi, soatiga 80, kuniga 1918, yiliga esa 750 mingdan ortiq kishi o'z joniga qasd qiladi. Bu raqamlar siz aynan shu satrlarni o'qiyotgan mahalda yana bir kishi o'z joniga qasd qilganligini anglatadi. Suisid degani bu bilib turib o'z joniga qasd qilish degani. Demak, bilib turib o'z joniga qasd qilish bu azaldan bor, avvaldan bor. Bu muammo ham qoloq davlatlarda, ham rivojlangan davlatlarda, ham rivojlanayotgan davlatlarda uchraydi. Endi olimlar suisidni o'rganaverib, uni nazariyasi, kelib chiqish sabablari kechishini o'rganaverib, hattoki suisidologiya fani ham paydo bo'lgan. 20-asrda suisidologiya fani paydo bo'ldi-da, rosa o'rganishdi. Ayollarda ko'p bo'ladimi, erkaklardami? Qaysi kasb egalarida ko'p bo'ladi? Qaysi yoshda ko'p bo'ladi? Suisidga olib keluvchi motivlar nima? Bilasizmi? Mana bu neyropsixologiya, psixosomatik tibbiyot, neyropsixiatriya, keyin ruhiy salomatlik markazlari, mayli ba'zilarini aytdim, juda ko'p. Deyarli hammasida suisidologiya bo'limlari bor. Avval mana o'zimizda ham O'zbekistonda ham bir 10 yillar oldin men kuzatib boraman. Suisid haqida bir ochiq gapirish qanaqadir mumkin emas edi-da bir. Yopiqroq ushlanardi bo'lsa ham bu holatni. Qozog'istonda suisid keskin ko'payib ketib, hattoki Yevropa davlatlarida, mana rivojlangan Yevropa davlatlarida, mana Janubiy Koreya, Yaponiya, Yevropaning ba'zi davlatlarida bular ro'yxatlari bor. Internetda ko'rsa bo'ladi. Shu darajaga chiqib oldi. Suisid yuqori darajaga chiqib oldi. Keyin men qiziqib o'rgandim. Endi o'zimiz qo'shni-ku. Nega shu holat deb. Umuman olganda hali men boshida aytdim. Intensiv rivojlanayotgan davlatlarda ham, rivojlangan davlatlarda ham suisid ko'p bo'ladi. Masalan, rivojlangan davlatlarda suisid bo'lishining sababini olimlar asosan psixologik vakuum yoki masalan mashhur odamlarda narkomaniyaga beriladi va o'z joniga qasd qilishlar bo'ladi. Hamma narsaga erishgan insonlarda nega deb aytishadi, qanaqadir psixologik vakuum paydo bo'ladi. Maqsad yo'qoladi. Bilasizmi, hattoki shunaqa bir alohida o'rganilgan nimalar bor olimlarning ishlarida, maqsad yo'qolgan kuni suisid fikrlari kelib boshladi degan joyda. Biz ertalab turdi, duradgor eshik yasashga ketdi, olim ilm qilishga ketdi, novvoy non yopishga ketdi, yoki mana IT sohasi mutaxassisi chiroyli dastur yaratishga qiziqib ketdi. Mana shunaqa holatlarda suisidga o'rin qolmaydi. Endi mana qaysi yoshda uchrashiga keladigan bo'lsak, men ongi shakllanib boshlagandan keyin men ongi suisid ham sekin-asta moralab boshlaydi. Qachon? Mana 12 yoshgacha suisid bo'lmaydi deb mana statistika ma'lumotlar beriladi. Har holda mana o'zim 12 yashar Samarqandli bolani o'z joniga qasd qilganini ko'rdim. Uni olib kelishdi bir 10 yillar oldin. Bola mana ikki qo'li ikki oyoq qotib qolgan, faqat ko'zi qimirlaydi. 11 yosh. Rosa so'radim.
otası tiran bo'lganmi yo'q, onasi tiran bo'lganmi yo'q, mana bizning otasimiz, onasimiz, buvasi, buvisi yomon bo'lganmi yo'q. Keyin sababini topolmadik. Bu paytlar yani disk bilan ko'rinadigan nimalar. Keyin oxiri menga bir bilib beringlar, o'rganinglar xonasiga nima qilinadi, o'ziga alohida xona qilib bergandi. Kompyuter bor. Balki kompyuterda har xil narsalar ko'radi, yo'q, multfilmlar ko'radi. Keyin bular ketishdi. Endi bolaga yordam berib bo'lmaydigan darajada edi. Keyin otasi menga telefon qildi. Disklarni topdim dedi. Bu paytlarda internet, Facebook uncha rivojlanmagan paytda, 10 yil oldinroq. Rosa hali ujislar ko'rar ekan. Hammasida hali sinikit deganlar ham chiqdi o'sha payt. O'z joniga qasd qilish, o'zini o'ldirish faqat shunaqa targ'ib qilingan. Yig'lab borib otasi menga yetib berdi. Mana shu narsa ham bolaga ta'sir qilib, u ongsiz tarzda o'z joniga qasd qilgan. Suisid degani ongli tarzda joniga qasd qilish. Shuning uchun 12 yoshdan keyin nima qiladi? Eng ko'p uchraydigan suisid davri bu 14-17 yosh o'smirlarda. Qiz bolalarda motivatsiyasi boshqa, o'g'il bolalarda. Demak, men ongiga tajovuz, menni tan olinmaganligi o'zini ifodalashga uringan odamni kamsitishlar suisidga olib kelsa 14-17 yoshda. Men asosiy omillarni aytayapman. O'rta yoshdagilarda 30-45 yoshdagilarda iqtisodiy qiyinchilik suisidga olib keladi. Bankdagi kreditlar to'lamaslik. Mana hammamiz bilamiz, Yevropa deyarli kreditga yashaydi. Amerikaning o'zini eng ko'p qarzdor Amerika, shu bilan birga yordam ham beradi, nima? Xuddi shunaqa. O'zbek jamoatchiligiga qaytadigan bo'lsak, qizini turmushga berish kerak. To'y qilish kerak. Bittagina mana voqeani aytib beraman. Avval yashagan joyimizda katta bir zavodda ishlaydigan, qarang, o'qimishli injener odam ikkita qizini to'y qilish kerak bo'ladi. Ya'ni o'ris tabiatroq bo'ladi. O'zbekcha to'y qilish kerak. Mana shundoq shunday ishlar qilishimiz kerak. Uni qilishimiz kerak, buni qilishimiz kerak. Qarz toping, qarz oling deyiveradi. Mana bo'lgan voqea. Bu odam o'zini osib qo'yadi, men detallarni aytib o'tiraman. O'sha zavodda o'zining kabinetida osilgan bo'ladi. Xat yozgan bo'ladi. Xotin uzr, qizlarimga baxt tilayman, men bunda to'y qila olmayman. Bo'lgan voqea. Buni gapirib berdi o'zimiz avval yashirgan qo'shnimiz nima. Keyin yana bitta kering yoshi kattalardan keltiramiz. Misol 78 ga men yoshida adashishim mumkin kirgan bitta otaxon Buxoroda bo'lgan voqea. Xotini bilgandan keyin o'z joniga qasd qiladi. Endi qarang. 60 dan keyin endi mana hozir namoz o'qiladigan dinimizga amal qiladiganlar ko'payib boryapti, Xudoga shukr. Mendan shunda so'rashdi, namoz ham bo'lsa, nega o'z joniga qasd qildi? Xotini o'lgandan keyin shu ko'p qabrga ham borib kelavergan. Buvisini ko'p gapirardi, menga aytib beryapti o'g'li. Nega, nimaga bunaqa bo'ldi? O'z joniga qasd qilgan, qanaqa tarzda qasd qilgan, mayli men aytib o'tirmay, bundan diqqat bilan quloq solsin. Mana 30 yashar, 40 yashar farzandlar chopib ishga ketamiz. Xotinimiz ishga ketadi. Buvimiz buvamizga e'tibor qilmay qo'yamiz. Farzandlar yonida-ku. Menga aytayapti o'g'li, nabiram yonida nimada qilardi, yurardi. Xo'p, otangiz bilan biror joyga borarmidingiz? Nima qilarmiz desam yerga qarab qoldi. Ko'p yetardi shu Bahovatdinga olib borganman, bular Buxorolikda. U yoqlar endi ko'p marta borganki, o'g'lim yur, o'g'lim ozgina o'tiringlik, gaplashinglik deb aytardi. Ochiq eting dedim, men biling dedim. Xohlayapsin bilishini dedim. Bilib juda albatta xohlayapman. Ana bu e'tiborsiz qolganidan. Qarangda, hayot qiziq. Yangi to'y bo'lgan paytda 5 yil urushib, yarashib yashaydi. Keyin farzandlar bilan ovora bo'lib ketadi. Uylantiradi, bola chaqali bo'ladi-da. Keyin qaragan sayin er-xotin bir-biriga yaqin-yaqin bo'lib boraveradi. Bari bilolmayapman. Otam o'qituvchi edilar. Jir nima odam edilar? Vakuum. Oxirgi paytlarda ko'p gapirardi, ko'p etardi. Kelinam o'tirdi, yerga qarab turibdi. Shuning uchun men har doim aytaman, talabalarga leksiyalarimda ham aytaman, tibbiyot psixologiyasida 7 yashar bolani qalbidek bo'lib qoladi 70 yashar otaxonning qalbi. Buvi xonni ham,
Çünkü ulaga juda katta e'tibor kerak bo'ladi. Endi eng qiziq narsa suisid kimlarni qaysi kasb egalarida ko'p uchraydi-yu, suisid qaysi kasb egalarida kam uchraydi. Mana hozir hayron qolasiz aytsam. Mani o'zim ham endi mana slaydlarimni qo'yib yuborganman. 3 oy tuzgan slaydlarim internetda turibdi. Buxoroda, Samarqandda katta chiqishlar qilib, Buxoro davlat universitetida o'sha slaydni o'qib berganman. Menga bunaqa topshiriq kelganida, Sog'liqni saqlash vazirligida o'rganib chiqdim. Kutubxonachilarda suisid kam uchraydi. Avvalgi men hayron qoldim. Hali bilasiz, olim odam doimo faktlarga asoslanib gapirish kerak. Biz siyosatchi emasmiz. Nega desa, endi bu o'qituvchi shuncha kitob yozgan, dars beradi, albatta kitob haqida gapiradi deb o'ylamanglar. Biblioterapiya bor, depressiyani davolashda biblioterapiya, ya'ni o'qish orqali davolash. Uni sababini qiziqib o'rgandim, mexanizmini. Endi o'zim neyropsixologman. Qancha ko'p kitob o'qisa, shuncha suisid kam bo'lish. Buni haligi nima bor? Pi degan ko'rsatkich bor. Ko'rsatkichlar shuni nima qilasizda, matematik solishtirib chiqasiz. İlim oshgan sayin suisid kam bo'lish. Nima qilingan? Bu bir kutubxonachilarda kam bo'ladi. Endi yana eng qizig'i homilador ayollar va emizikli ayollarda suisid kam bo'ladi. Buni boshqacha ham men tushuntiraman. Qanaqadir Alloh taolo bir nima yomon fikrlarni miyasini haydab turadimi? Chaqaloqni asrash uchun. Masalan, o'zbek jamiyatchiligida ham masalan men eshitganman, bir homilador ayol agar 1-2 bo'lib qolgan bo'lsa, baribir uni katta statistika qo'ysa 0.1-0.2% chiqmas. Va emizikli ayollarda suisid, ya'ni o'z joniga qasd qilish kam bo'lishi nima qilingan? Bu ham buni ilohiy nuqtai nazardan tushuntirish mumkin. Ikkinchidan bolaga mehr, bola uchun o'zini hayotini saqlash. Mana juda ham tabi mehr qilayotgani, juda ham aziyat chekayotganimi sababi mana ayiqni oldiga bolasini otib yubordi. Yoki eriga qasd qilib 3ta bolasini 3tamida 8-chi tozadan irg'itib yubordi va biroz 6 oy o'tmay turib xotiniga qasd qilib bolalarga pichoq sanchib o'ldirdi. Ey, hurmatli professor, bunga nima deysiz? Mana-ku deyishlari mumkin. Buni ham agar 36 million desak, boring o'shani 18 millioni ayol kishi desak, boring 20 millioni uni o'z joniga qasd qilgan yoki bolasini o'ldirganlarni nima qilib ko'ring. Protsent nuqtai nazardan solishtirib chiqsangiz, bu kam chiqadi. Bu bir, bu bilan men buni oqlamoqchi emasman. U bolalarini joniga qasd qildi. O'zini joniga emas. Bu psixopat demak. Chunki psixopatiya boshqa. Mana ba'zilar aytadi, domla psixopatlar o'z joniga qasd qiladimi deydi. Qarang, depressiyasi borlar o'z joniga qasd qiladi. Psixopatlar birovni joniga qasd qiladi. Hisob qiling. Nega shunaqa? Depressiya nima? Xalq juda oson tushuntiradi. Depressiya degani tushkun kayfiyat depressiya. Yo'q. Apatiya ham tushkun kayfiyat, lekin depressiya emas. Mana bu 3ta simptom 1 oydan oshiq, 2 oydan oshiq davom etsa, biz depressiya deb tashxis qo'yamiz. Depressiya demak, tushkun kayfiyat, fikrlar karaxtligi. E'tibor qiling, fikrlar karaxt. Ve üçüncüsü, hareketke bugün motivasyonun sonuşu. Şimdi, kim geldi depresiye koysa, benim hatırımda depresiye koymuş oldu. Vay, bu yanda biz canıya kaskı koyadı deyip, havatırıya düşünmek gerek yok. Depresiyenin iki de türü var. Egzogen depresiye, taşkı amıllar tüfeğiyle, stres neticesinde ravajlanan depresiye, bunlar biz canıya kaskı mıydı? Ve endogen depresiye. Genetik asoslangan depressiya. Depressiyaga moyil odamlar bo'ladi. Yillab davom etib beradigan. Ular orasida suisid uchraydi. Agarda mana 160 million edi, hozir 250 milliondan oshib ketdi. Butun dunyo bo'yicha depressiya tashxisi qo'yilganlar. 20 million odam o'z joniga qasd qilish xayoli kelsa, shundan 1 millioni o'z joniga qasd qiladi. Mana endi qarang, hozir etti kutubxonachilarda o'z joniga qasd qilish juda kam uchraydi.
emizikli ayollarda, homilador ayollarda juda kam uchraydi dedik. Keyin dindorlarda, ayniqsa islom diniga amal qiladiganlarda kam uchraydi. Nafaqat bizani dinimiz, boshqa dinlar ham qoralikda o'z joniga qasd qilishni. Hattoki o'z joniga qasd qilganga janoza o'qilmasin, mana degan joylari ham bor. Endi men davlatlar nuqtai nazardan qarasam, o'z joniga endi yana o'z g'alati faktlarga sizga aytaman. Dini e'tiqodga kuchli nima bo'lgan davlatlarda kam uchraydi, mana Saudiya Arabistoni. Tushundingizmi? O'sha nidaqa arab davlatlari da suisid kam uchrashi nima qilingan? Chunki dinga amal qilishadi. I Bagamski ostrova deydi. Bagam nimalarida? Kiprda kam uchraydi. Yani bilasiz, Kipr boy odamlar nima o'zini yaxshi ko'radigan odamlar ketib o'sha yerda joylashib oladi. Ko'rdingizmi? Davlatlar nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, kasb egalariga yana qaytadigan bo'lsak, reanimatologlar bilan uchuvchilarda o'z joniga qasd qilish ko'p uchrashi yozilgan i bank sistemasi ishlagan menejerlarda. Demak, uchuvchilar doimo stressda yuradi, orqada 300 ta odam ketyapti samolyotda. Uni hayotini saqlash kerak. Hatto ba'zi filmlar nimalar bor, ko'rsangiz, shunaqa voqealar bo'lgan, uchuvchilar pensiyaga chiqqandan keyin o'z joniga qasd qilgan holatlarini. Yana bir marta aytaman. Statistikaga asoslangan ko'rsatkichlar bular, o'zim aytayotgan narsalarim. Reanimatologlarda qaranglar, qizig'i inson hayoti bilan kurashadigan kasb egalariga reanimatolog deymiz, buni hamma biladi. Doimo stress, xirurglarda eng qiziq fakt psixiatrlarda ko'p uchrar ekan. Buni men sababini rosa izladim. O'zi psixiatrlar o'zi o'rganib, o'zi buni balki aytar, ular orasida o'z joniga qasd qilish ko'p uchraydi. Endi 2008-yil, menimcha adashmasam, 2008-2009-da butun dunyoda default bo'ldi. Xalqaro finansiy krizis bo'ldi, moliyaviy krizis bo'ldi-da. O'shani bitta fakt aytaman. Aksiyalari 1 milliard dollarga tushib ketgan bitta boy odam o'zini qo'ysa yetadi. Uni yana qancha bir milliard pul bo'ldi. Tashadi. Mantiq ko'rmaysiz, ko'rdingizmi? Buni nimasi? Olimlar o'zi ham aytadi. Suisidda mantiq yo'q deb. Ochiqlangan ma'lumotlarga qaraganda, O'zbekistonda o'z joniga qasd qilganlar orasida ruhiy kasal, asabiy xarakter, xulq-atvorda salbiylik alomatlari yuqori bo'lgan kishilar eng ko'p 45% ni tashkil etgan. Oilaviy janjallar, xususan er-xotin, qaynona-qaynotalar, erning qavm-qarindoshlari yoki o'zining boshqa birovlar bilan janjallashib qolishi tufayli suitsid sodir etganlar miqdori 13.7% ni tashkil etgan. Shuningdek, moddiy maishiy jihatdan kam ta'minlanganlik, giyohvandlikka ruju qo'yish, sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'ya olmaslik 1.7%, rashk tufayli 0.7%, ishxonadagi kelishmovchiliklar, boshqa birovning shaxsga tegadigan darajada haqorat qilishi 0.3% va boshqalar sevgani bilan janjallashib qolishi, o'qishga kira olmaslik, farzand kasalligi yoki yo'qligi, pulini yo'qotish va boshqa ziddiyatlar bilan 17.6%ga yetgan. Suisidni oldidan bilsa bo'ladimi deyishadi. Juda ham murakkab savol. Qarangda, bir g'alati holat. Suisidni tantanavor suisid, endi uni turi juda ko'p. Oddiy aholiga tushunarli bo'lsin deb aytaman. Ikki turga bo'la qolaylik. Yashirin suisid, tantanavor suisid. Tantanavor suisid degani o'smirlar 16 yosh, 17 yosh. Deylik sizni 16 yaşar kızıyız var ve 22 yaşar kızıyız var. Direkt neredeyse magistraturada okuydu, bu yan hani mektepte okuydu, şimdi demeye giriş gerek. Siz opanga kara ne kadar onge köpeği tıvarkı var biz. Opanga halatlarını dazmanlap koy, var nersesini ap kibir, uyan, ukem dedi de bunge iş bir yere verirdi 16 yaşar. Ben kelim 15 yaşar deyiz. Cevap olarak hissiyatka birliğen. Bu o'zini ezilgandek sezaveradi. Va aytib turadi. Mana ko'rasizlar, bir kun o'zim o'ldiraman, mendan qutulasizlar. Mana ko'rasizlar, men nima qilaman, dori ichib nima qilaman deb aytib turadi. Olimlar o'rgandi. Jimgina o'zini o'ldiradiganlarda
yaşırın suisid. Ularda suisid ko'p bo'ladi, kim aytib bilganlarga qaraganda. Demak, men o'zimni bir kimas bir kim o'ldiraman deganlarga, demak, bemalol yursak bo'ladi. Baribir professor etdi, bu o'zgani qas qilmasgan deb o'ylashmasin. Prosent nuqtai nazardan, foiz nuqtai nazardan olganda, ularda 5-6 barobar kam uchraydi. Yaşırın suisidini bilib bo'lmaydi. Men sizga mana fakt, juda ko'p fakt keltirishim mumkin, juda ta'sirli bir voqeani aytib beraman. Qo'shnimiz, men biz endi taqdir taqozosi bilan har xil joyda yashadik. Buvasini yili berilyapti, 40 bo'lsa ham mayli. Yil. O'sha yerda mehmonlar keldi, uyda berilyapti. Unashtirilgan qiz yugurib berib xizmat qilib yurdi. Mehmonlar ketgandan keyin ham idish tovoqlarni yuvib, tozalab, hammasini qilib to'y bo'lish kerak edi joylardan keyin. Menimcha hattoki nimalar ham tarqatilgan taklifnomalar. Ertasi kuni tongda qiychuv yig'i. Nima gap, nima gap desa, qiz o'zini tutga osib qo'ydi. Xotin aytayapti. Bu ham nevropatolog. Endi ayollar nima qiladi-da endi bir nima oilada adasi dedi. Kecha shunaqa yugurib yelib xizmat qilib yurdi. Mana bu zaman ko'zim tushib turdi. Hamma narsalar umuman o'zini osadi deb o'ylamagandik. Nega unaqa bo'ldi? Mayli buni vrach sifatida mutaxassis sifatida eting, nega deb savol bersangiz, bu yashirin suisid bir kunda bo'lmaydi. Reja tuzib yuradi. Reja tuzib yuradi. Mayli dedi. Az yana bitta qiziq voqea aytaman. Mana buvamni dedi yil o'tsin dedi. Mana bu o'tsin dedi. U 1 yil oldin o'zini o'ldirish reja tutgan bo'ladi. Balkim 2 yil oldin. Tushundingizmi? Reja tuzib yurgan, tayyorgarlik ko'rib yurgan, o'tdi o'zini osdi. Yo bo'lmasa. Dugonasini tug'ilgan kuni sutdi deyapti. Oyijon dedi, to'lan qaysi mana bu taqiy zanjirimni, qaysi kiyimni kiy, tuflim yarashdimi deb so'raydi. Onasi beitibor qarab, nima qiladi? Bo'z sochini turmaklab keladi. Eng yaqin dugonasini tug'ilgan kuni. Banketda 4-5 ta odam, banket emas, kichkina restoranda yig'ilishyapti. Hamma narsani, yo'q, buni emas, bu bo'lmaydi deb, oxiri yana aytib chiqib ketadi, ertaga o'zini o'ldiradi. Baland binodan tashlaydi. Nega dod voy? Onasi bilan nega kechagina hattoki o'zini o'ldiradigan bo'lsa, qanaqa qilib kiyimini so'radi. Taqinchoq bu bilan bu mos keladimi dedi, uzugini so'radi. U reja qilib yurilgan edi. Dunyoda boring minglagan kasalliklar bo'lsa, olimni ham, psixologni ham, boring suisidologni ham arasatda qoldiradigan suisid bu yashirin suisid. Shuning uchun bunda e'tibor qilsangiz, qaysi joyda nimada suisid qilsa, doktorlarni uncha jazolamaydi. Endi bundan maza bo'pti-da deb o'ylamasin. Mana men piramida qilganman. Suisidni oldini olish mumkin. Oldini olmay suisidga turtki bo'luvchi omillarga olib keluvchi va shu omillar bilan kurashmagan hamma aybdor. Birinchi, mana men tibbiyot psixologiyasi kitobimda ham yozganman, asab va ruhiyatda ham. Shundoq piramida qildim. Piramidaning eng tagida diqqat bilan eshitinglarni xohlayman. Pedagoglar va maktab psixologlari turadi. Men aytdim-a, 12 yoshdan keyin shakllanib boshlaydi. Ayniqsa 6-chi, 7-chi, 8, 9, 10, 11-chi sinf bolalarga juda e'tiborli bo'lish kerak. Piramidaning tagida pedagog va psixologlar. Suisidga birinchi urug' qachon tashlab boshlanadi? Nohaqlikni ko'rsa, adolatsizlikni ko'rsa. Prokurorning qizi o'qiyapti, unga o'qituvchi yaxshi munosabatda bo'lyapti. O'qituvchining qizi o'qiyapti, bundaroq munosabat. Prokurorning qizini bu chiqib adanga salom etib, oyinga salom etib qo'yapti. Bunga alida qilaman. Yoki hamma maktab o'quvchilarining ko'zini oldida buni oyim berib yubordi, dadam berib yubordi podarkka. Va hokazo bolalar hissiyotga beriluvchan bo'ladi. Bolalarda hali bosh miya katta yarmishalar poslog'i, tafakkur markazi shakllanmaganligi uchun shuning uchun maktab yoshidagi bolalar taqlidga juda o'ch bo'ladi, taqlid qilishga va ular atrofdagilar bilan solishtirib yuradi o'zini. Shuning uchun mana bir xil kiyim bo'lsin, u degani. Nima?
maktab o'qituvchilari va psixologlar. İkinci o'rinda sosial psixologlar turadi. Qarang, men tibbiy psixolog deyotganim yo'q. Sosial psixologlar. Sosiologiya degan fan bor bizda. Sosial psixologiya O'zbekistonda yo'q. Sosial psixologlar tibbiyotga aloqasi bo'lmagan. İctimai muammolar tufayli yuzaga keladigan nevroz, depresiya, fobiyalarni mana shunaqa tibbiy terminlar bilan vaziyatga yuzaga oldini oladi. İctimai adolat deymiz. Yoki qarzini olmadi, kreditini olmadi, bola pulini olmadi. Yoki nohaq buni bo'shatdi, yaxshi qadr bo'lsa ham sen biroz nima qilgan? Sosial psixologlar bilan. İkinci nimada haligi men aytdim sizga. İkkita qizini to'y qilmoqchi bo'lgan, o'zini osib qo'ydi. Sosial faktor pul yo'q. Keyin tibbiy psixologlar. Demak, piramidaning 3-chi bosqichida tibbiy psixologlar. Tibbiy psixolog nima degani? Tibbiy psixolog nevroz, depressiya, fobiya, psixosomatik kasalliklar, stres, mana shu narsalarni oldini oluvchi, yuzaga kelsa davolovchi mutaxassis. Psixiatrlardan farqli o'laroq. Psixiatrlar ruhiy bemorlarni davolaydigan shaxslar. Endi xalq psixiatrlar jinnilarni davolaydi deb aytadi, masalan, xunuqroq eshitiladi. Ruhiy bemorlar kim ular? Shizofreniya, og'ir mana men sog'man deb hisoblaydigan jiddiy ruhiy bemorlar. Har qanday jamiyatda ruhiy bemorlar foiz nuqtai nazarda olganda 10-15% oshmaydi. Psixosomatik kasalliklar tibbiy psixologlar davolaydigan, tibbiy psixologlar e'tibor qaratadigan kasalliklar eshiting 80-85%. Voy, bu shunchami? Ha, shuncha. Qaytarib aytaman, nevroz ko'pmi? Ko'p. Depressiya, apatiya, fobiya tiqilib yotibdi. Qancha O'zbekistonda desa biz bilmaymiz. Az buni oxirida kelamiz, buni yo'li qanaqa men aytaman. Piramidada demak tibbiy psixolog, psixiatr endi eng qiziq narsani qara. Piramidani suisid piramidasi deb nom berganman. Eng uchida suisidologlar turadi. Voy, deyishingiz mumkin. Suisidolog o'zi suisid bilan shug'ullanadigan odamga suisidolog desa, nega ularga kichkina joy ajratdingiz? Suisidolog bir qanaqadir bir obrazni aytganda suisid bo'lgandan keyin endi mana suisidolog xafa bo'lmasin. Suisid ro'y berganini registratsiya qiluvchi voy deyuvchi kasb egasiga o'xshab qolgandek butun jamoatchilik diqqat bilan eshitsin. Demak, pastki tibb maktab psixologlar va o'qituvchilar, sosial psixologlar, tibbiy psixologlar, psixiatrlar, suisidologlar. Hurmatli jamoa, hurmatli maktab o'qituvchilari, hurmatli sosial psixologlar, tibbiy psixologlar. Hammamiz suisidni oldini oluvchilarmiz. Butun jamoatchilik suisidni oldini oluvchi. Hammamiz. Shu bilan birga hammamiz suisidga turtki bo'luvchiga aylanamiz. Hokim fermerni urishayotgan, fermerni donlarini tortib olayotgan hokim, yoki maktabda nohaqlik qilayotgan maktab o'qituvchisi, yoki puli bo'lmasa qaramaydigan doktor. Hammamiz sababchi bo'lishimiz mumkin. Suisidga olib keluvchi omillar juda ko'p, suisid bitta. Endi xo'p, O'zbekiston Respublikasida suisidni kamaytirish uchun nima qilish kerak? Nima? Albatta, agar yiriroq narsadan boshlang desangiz, bizga psixosomatik tibbiyot ilmiy amaliy markazi kerak. Yoki mana neyropsixologiya va psixosomatik tibbiyot markazi kerak. Psixosomatik tibbiyot bo'yicha prezident farmoni chiqishi kerak. Alohida. Mana juda yaxshi 196 farmon chiqdi. Ruhiy salomatlik markazi qilindi. Narkologiya markazi. Men bundan juda xursand bo'ldim. Bu kam. Bizaga demak, yana ikkita institut kerak. Shunda uchta bo'ladi. Demak, ruhiy salomatlik instituti, psixosomatik tibbiyot instituti aynan bular men aytgan narsa bilan shug'ullanadi. Nevroz, depressiya, fobiya.
O'zbekiston Respublikasida her qanday davlatda 80-85% odam tibbiy psixologga, klinik psixologga murojaat qiladigan bo'lsa, men aytgan ana shu narsani qilish kerak. Psixosomat tibbiyot ilmiy markazi. Bizda ham sud tibbiyoti mana markazi bor, sud psixologiya va sud psixiatriya markazini ochish kerak. Kadrlarni tayyorlab, hech bo'lmasa yaqin 3 yil ichida buni ochish kerak. Lekin psixosomat tibbiyot markazini ochishga biz tayyormiz. Xabaringiz bo'lsa, sanashinosi institutda bitta student qizimiz o'z joniga qasd qildi. 3-4 yil oldin. O'shandan keyin vazir Toshqulov dedi, oliy ta'lim vaziri, psixologlarni yig'inglar, o'rganinglar. Nega bunaqa bo'ldi? Deb hammani yig'ishdi. Men tibbiy psixolog sifatida bordim. Bizda 112 ta institut bor, agar adashmasam 130 degan borib qoldi shekilli. Shunda institut psixologlari nima qilyapti? Institut psixologlari nega yaxshi ishlamayapti? Maktab psixologlari ham bor, bilasiz. Degan nima bo'ldi? Masala ko'tarildi. Men ularni diqqat bilan eshitdim. Bir savol berdim. Qaysi rektor institutda qancha talaba ruhan sog'lom? Qancha talabada nevroz bor? Qancha talabada depressiya bor biladimi dedim. Hamma gap shunda-da, bilmaymiz. Chunki umumiy psixologlarimiz bu haqda bizga ma'lumot bermayapti. Men aytdim, ular sizlarga ma'lumot bermaydi. Nega? Nevroz ham xalqaro kasalliklar klassifikatsiyasiga kirgan kasallik. Umumiy psixolog nevroz bilan ishi yo'q. Depressiya ham xalqaro kasalliklar klassifikatsiyasiga kirgan kasallik. Bu bilan tibbiy psixolog shug'ullanadi. Psixiatr shug'ullanadi. Men psixiatrlar olib borib qo'ying institutga deyotganim yo'q. Yana menga savol berishyapti. Endi psixolog. Bundan chiqdiki, maktab psixologlari kerak emas ekanda. Institut psixologlari kerak emas ekanda, davlat behuda pul to'lab o'tiribdi. Yo'q, ular kerak. Bitta boshqacha yondashish kerak. Sizlar avvaliga bitta test qilib o'tkazinglar. Aniqlanglar. Sum degan test bor. 20 ta savollik. 20 ta ha yo'q belgilab chiqadi. Nevroz shkalasi. Endi men shkala o'zim tuzib berdim. 10 ta savollik bor. Bering dedim, elektronik o'tkazinglar. Keyin bir haftadan keyin uchrashamiz. Lekin bu ma'lumotni rektorlarga bermanglar, ular o'zgartirib yuborishi mumkin. Deb aytdim nima? Mana ko'rasiz dedim. To'g'riga bo'lamiz shunda dedim. 25% ruhan sog'lom chiqadi, menimcha dedim. 25% da nevroz chiqadi. 25% da depressiya chiqadi. Mana bo'ladi, apatiya nimalar chiqishi mumkin. Xo'p, chiqsa keyin nima qilamiz, domla deyishdi. Sizlar dedim, mana olov ketsa o'rmonga, shaharga yaqinlashaversa xavf, xatar darajasi bor. Kelinglar dedim, svetoforda 3 rang bor. Ruhan soppa-soq talabalarga yashil rang qilamiz deb ularni alohida ro'yxatga kirib chiqinglar. Umumiy psixologlar. Nevrozi borlar deb sariq rangga bo'yab chiqinglar. Chunki nevroz bor odam o'z joniga qasd qilmaydi. Nevroz bugun bor, ertaga yo'q. Suhbat qilsa ham tuzalib ketadi, toqqa chiqib dam olib kelsa ham tuzalib ketadi. Bir hafta ishga bormay, uyda mazza qilib balasi bilan o'tirsa ham tuzalib ketadi. Boring, nari bo'lsa valeran tabletka ichib tuzalib ketadi. Yoki tibbiy psixolog bitta suhbatidan tuzalib ketadi. Mana buni dedim, depressiya chiqqan talabalar. Qizil rangga bo'yanglar dedim. Bu bilan ishlasin psixolog dedim. Hammasi bilan ishlamaydi ku. Zalga chiqirib olib suhbat o'tkazaversa, bitta nevrozi bor ham, sog' ham, depressiyasi bor ham o'tirsa, bu gapi bunga, bunisi bunga yoqmaydi. Keyin ma'lumotlar oldik deyishdi, menga beringlar ko'ring desam, qo'ying deb ko'rsatishmadi. Demak, 25% talaba depressiya bo'lgandan keyin kayfiyat past odam ishtahasi ham bo'lmaydi, darsi ham yaxshi o'qimaydi. Albatta, fikrlar karaxligi dedim sizga, depressiyani ikkinchi simptomi. Fikr karax bo'lgandan keyin kitob o'qimaydi, keyin harakatga bo'lgan motivatsiya ham yo'q. Xo'p, endi nima qilamiz deyishdi. Biz umumiy psixologlardan 3 aylık kısa kurslar tashkil qilamiz, o'qitish kursini ularni bize o'qitamiz. Marhamat, sizlar bir bino topinglar, men tibbiy psixologlar bilan sizlarni ta'minlab beraman. Va barcha umumiy psixologlarni 3 aylık kursda o'qitaman. Nimaga o'qitasiz deyishdi? Nevroz nima?
depresiya nima, apatiya nima, psixosomatik sindrom nima, o'qitaman dedim 3 oylik. Buni yuridiki hujjatlashtiramiz dedim. Suisidni oldini olish, uni belgilari, suisidni oldini nima qiladigan alaqa testlar. Keyin dedim bularga o'qidi 3 oylik. Masalan, Ibodlay markazida o'qidi deb 3 oylik kurs sertifikat beramiz va nizomda yozib qo'yamiz. Endi bugundan boshla sen diplom aldın. Senin institutunda kaysa talebe öz canına kast kısa indi yuridik cevap verirsen. Şimdi bana işte oturken umumi psikologlar aitse gerek, damla bizlerde hem suisid bu işe disertasyonu yokla yapmaz. Suisidki alıp gülüş faktörler ne bana? Bana Gayret Bahramovich Shoumarov. Meşhur ustazımız var, o talim vaziriyem bugün hazır benimce konsultan. Umumi psikoloji bu işe İhtisaslaşan kengash raisi bu yurdalar köp yıllar hazıran benimce azı yanıp küyüp yaparadılar suisid hakkıda. Özleri mevzula berip taşa. Aynısı ayollar arasındaki suisidler cüde köp makaladılar. İyi özleri etildiler. Zarif Recepovich, bizler hemimiz birleşip yediğini bir Allah'ın merkez kılışımız gerek. Dib etildiler. Bunun yani 5 yıl bu gitti. Bunu bize senatta hem kötü aradık, yine kötü aradık 19. yıl, 21. yıl, 22. yıl. Mən işte eşitib oturmuyorsa Adılca İmunu bilədi psixosomatik bu işe. Ama aldım ki ekspertlə kengəşdə, senatdə mən fən, təlim, sport bu işe, tibbiyat bu işe azı edim, onu kötər budik. O şey üçün bunca cüda ciddi qaraş gerek. Yana bir mərtə etim, suisidini aldığını alış üçün o şey nevroz, depresiya, fobiyalarını anıqlaş gerek, kançalıqını. Əgər mənə dövlət imkaniyyət birsə, Ədliyyə Vəzirliyi imkaniyyət birsə, O'zbekiston neyropsixologlar ve tibbiy psixologlar nodavlat notijorat assotsiatsiyasini ochishga men kadrlarni o'zim tayyorlardim. Chunki umumiy psixologlar ichidan olib ham tayyorlash mumkin klinik psixologlarni o'qib olgan. Ular o'qigan o'sha. 4 yil o'qidi umumiy psixologiyada. Bu yerda o'qitib olsak, o'sha 4 ta yo'nalish bo'yicha juda zo'r bo'ladi. Ba'zi mulohazalarga qaraganda suitsid holatlarining oshib ketishiga qisman ommaviy axborot vositalarining ham aybi bor. Ularga ko'ra jonga qasd qilish haqidagi xabarlarning davomiy va destruktiv uzatilishi aholi o'rtasida shu holatga yashirin targ'ibotni kuchaytirmoqda. Biroq O'zbekistonda o'z joniga qasd qilish muammosi axloq, mentalitet, din bilan shunchalik ko'pki, bu haqda juda ko'p gapiriladi. Ammo sukunat voqelikni o'zgartirmaydi. Ba'zan esa vaziyatni yanada og'irlashtiradi. Odamlar suitsidga vaziyatdan chiqishning birdan-bir yo'li sifatida qaray boshlashadi va buni amalga oshirishadi. Bizning fikrimizcha faqat ochiqlik, tushunish va qabul qilish kishilarni halokatli qarorlarni qabul qilishdan imkon qadar to'xtatib qolishga yordam beradi. Bizni kuzatishda davom eting. O'zingiz va yaqinlaringizni e'tiborsiz qoldirmang.